Xullas, qizlar, ulgurib olinglar. Mana bu ikkita коробка kelgan. Mana buni qaranglar. Ikkita dona коробка mizdan bor. 8-martga вообще zo'rlardan kelgan. Jordanlar, keyin бельё lardan kelgan. Tommy Hilfigerlardan kelgan, Victoria's Secret, bu yoqda Dior бельё laridan kelgan. Mana buni qaranglar. Вообще шикарно, lekin o'zimni olgilarim kelib ketdi, olaman bulardan. Mana buni qaranglar. Nike. Bu yoqda Fendi. Har bittasida oltitadan носки. Mana buni qaranglar, asalligini. Ichida Chanel, bu yoqda mana Dior. И har bittasini shunaqa mazali hidi bor, yeb qo'ygisi keladi odamnichi bularnichi. И byudjet narxlarda qilib beryapmiz bularni. Mana bu yoqda Louis Vuittonlar, mana buni qaranglar. Oltita bo'ladi setida. Har bittasi Istanbulniki, Calvin Klein, Lacoste. Bu yoqda mana ulguringlar, qizlar, европейский ham подарка ga mos narsalar. Mana bu ham rosa.